Hurmatli do'stlar, mana maxluqni qarang. Sementalga negativ yozadi-yu, qimmat, qimmat deb. O'shanaqalarga tavsiya qilamiz videoni. Akalar, qarang, 2023-yilda 6,5 million so'mga olingan buzoqchani qarang. Hozir, akalar, Xudo xolasa, 3 yasharga yaqinlashyapti. Ko'ringlar, baho beringlar, akalar. 75 ming so'mdan taroziga, akalar. Semental buqani gegemoni, gigant. Akalar. 1 tonna chiqsa 1 tonna, 500 kilo chiqsa 500 kilo, lekin menimcha 1 tonna 250 kilodan ziyod bo'lsa kerak. Ishqibozlar bo'lsa, ko'ringlarchi, akalar. Mana buning balandku. Voy, mashalloh. Çık çık çık. Hadi bakalım çık. Juda katta, akalar. Abror kanaliga mana shu buqa chiqyapti. Mana. O'nda shaftoli chalida qimmat bu, qanchada foydasi chiqadi degan joyiga. Mana sizlarga, akalar, semental. 95 kodi bilan 090 95 15. 100 tadan bolasini olib, ertaga zotga foydalanib, foydalanib sotaman desangiz ham effekt beradigan zot bu semental.